assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun sizlar bilan dara gidrozellardan foydalanish fanidan uchinchi ma'ruzani ko'rib o'tamiz mavzuyimiz dara gidrozlar tarkibidagi suv to'suvchi gurunt to'g'onlarini kuzatish reja darya gidrozellar tarkibidagi gurunt to'g'onlarini ko'z bilan chamalash kuzatuvlar ikkinchi reja reper markalar va boshqa inshootlar cho'kishi egilishi gorizontal ko'chishini kuzatish uchun qo'llaniladigan asbob uskunalar konstruksiyalari joylashuv va ahamiyati <coughs> <coughs> darak rzlar tarkibida gurun to'g'onlarini ko'z bilan chamalash kuzatuvlar gurun to'g'onlar ishlashi to'g'risida ko'z chamali kuzatuvlar dastlabki taxmin taassurot olish imkonini yaratadi shu sababga ko'ra ular amaliyot kuzatuvlarining tarkibiy qismi bo'lib barcha mas'uliyatdagi inshootlarda o'tkaziladi ular asosida keyingi instrumental kuzatuvlar tarkibi belgilanadi ko'z chamali kuzatuvlar shu maqsadga muvofiq tuzilgan instruksiyalarga asoslanib inshootlar va ularning elementlarini ko'rib chiqish yo'li bilan bajariladi aniqlangan defektlar me'yoriy holatdan chetga chiqishlar buzilishlar ko'z chamalar jurnalga yozib qo'yiladi jurnalda har bir defektning aniqlangan kuni ta'rifi hajmi o'lchamlari defektning joylashuvi eskizi yoki rasmi paydo bo'lishining taxminiy sabablari qabul qilingan chora yoki tavsiyalar yozib ko'rsatilishi lozim endi bu yerda kuzatuvlar o'tkazgan payta buloqlar ham uchrashi mumkin buloqlar nima bu qirg'oqlar inshootlarda katlavonlarda pastki biyevning quruq o'zanida pastki bievnig quruq o'zanlarida yoki to'g'onning pastki qiyaligida yonbag'irda to'plangan filtratsiyaning ayrim suv oqimlari shakllan shaklda chiqishi ular drenaj tizimi chiqishi joylarda to'g'onning pastki qiyaligi e, tovonida ham paydo bo'lishi mumkin oddiy sharoitlarda oddiy sharoitlarda masalan aytaylik boshqa kuzatuvlarga o'xshab gruntli inshootlarning mustahkamlanishi va qirqimlarni e, holati qoplamalarni holati ko'z bilan kuzatilishi bu boshqacha tartibda amalga oshiriladi e, aytaylik masalan kuchli shamol bo'lganda paytida kuchli shamol bo'lgan paytda to'lqinlarning to'lqinlar ta'sirini kuzatish zarur e, ma'lum sharoitda to'g'on tepasidan suv quyilib ketishi natijasida to'g'on tepasi va pastki qiyaligi buziladi qish paytida suv omborlari suvini tushirilganida suv su bilan pastga tushadigan muz qatlami to'g'onni uski qiyaligi mustahkamlanishiga qattiq muzlagan muzlagani sababli to'g'on uski qiyaligini buzilishi yoki uski qiyaligi e, plitalarni asosidan yulib buzilishi mumkin demak e, biz suv omborini to'ldirgan paytimizda yoki daryo e, oldgi qismini suv manbayini suv bilan to'ldirgan paytimizda suv chiqayotgan paytda masalan muzlagan bo'lsa o'sha pastga tushish jarayonida u yerdagi o'sha daryo ma'lum bir qismini yulib buzib tashlashi mumkin muz e, ko'chishi davrida qiyalikda muz uyumi paydo bo'lishi ehtimoli bor to'g'on qiyaligini mustahkamlanishiga ayniqsa e, oqim harakat tezligi oshib ketadigan e, suv o'tkazuvchi oraliqlari joylashuvi zonasida <coughs> muzning dinamik ta'siridan to'g'on mustahkamlanishining shikastlanishi buzilishi mumkin daryo gidrozinlari qurilishida va foydalanishi ə... <coughs> ya'ni ekspluatatsiyasida ishlatiladigan reperlarni quyidagi turlarga bo'lish mumkin mas'uliyati nuqtai nazardan o'zbekiston respublikasi geodeziya va kartografiya boshqarmasi poydevori reperlar ya'ni dastlabki va ishchi reperlar joylashuvi nuqtai nazardan yuzadagi reperlar chuqurlikdagi chuqur reperlar va devordagi devorli reperlar o'rnatilishi nuqtai nazaridan katlavan qazish yo'li bilan o'rnatilgan reperlar quduq burg'ilash yoki yo'li bilan o'rnatilgan reperlar devorlarda va boshqa konstruksiyalarda o'rnatilgan reperlar iqlim sharoiti nuqtai nazaridan oddiy iqlim sharoitidagi reperlar va doimo muzlab yotadigan yer sharoitidagi reperlarga bo'linadi mana bu yerda e, sizlar bilan devoriy ishchi reperlar konstruksiyalari ko'rsatilgan a masalan doimiy yon tomonlik bs esa vaqtinchalik tik devorga o'rnatiladigan birinchi <coughs> bu bir yerda qopqoq ko'rsatilgan ikkinchisi markasi uchinchisi mustahkamlovchi vintlar to'rtinchisi markaning asosi beshinchisi devordagi devorga mustahkamlab o'rnatilgan shveller oltinchi devordagi bosh silindr yettinchi kronshteyn sakkizinchi dumsimon elementi to'qqizinchi yarim shar shakldagi chiqiqlar demak grunt inshootlar yuzidagi markalar konstruksiyalari ko'rsatilgan mana a betonlik tumba bilan yasalgan b metallik tayanch e, flanes bilan yasalgan birinchida turibdi qopqoq tü, turibdi ikkalasida ham ikkinchida quvur turibdi uchinchida niverilash markazi to'rtinchida qiyiq beshinchida flanes oltinchida bitumlik chiqish yoki bilan to'ldirilgan quvur yettinchi betonlik tumba sakkizinchi ankerlar o'lchamlari metr hisobida ko'rsatilgan demak gurun to'g'onlarining tanasi cho'kishlarini o'lchovchi chuqurlikdagi markalar konstruksiyalari bu yerda ham ularni qismlari bir nechta bo'laklarga ajratilganligi shakllari joylashuvi ko'rsatilgan endi <coughs> biz albatta mana bu joyda har bitta narsaga e'tibor qaratishimiz kerak masalan aytaylik o'sha vizual kuzatuvlar o'tkazganimizda mana ko'rib turganingizdek rasmlardagi bularni ehtiyot qismlari mavjud masalan aytaylik reperlarni ham yoki shunga o'xshash aytaylik boshqa o'sha joyga o'rnatiladigan stvorlarni ham o'zini kuzatuv aytaylik qismlardan tashkil topgan kuzatuv qismlaridan tashkil topgan joylarda masalan aytaylik masalan aytaylik kuchli shamol bo'lgan paytda to'lqinlar ta'sirini kuzatish zarur masalan aytaylik vizual kuzatuvlar o'tkazgan paytda albatta shu joyni iqlimi o'rganiladi iqlimi o'rganilganda shu narsalarga e'tibor qaratish kerak demak bu yoz qanday sharoitda qishi qanday sharoitda yoki sovuq kunlarni davomiyligi qancha issiq kunlarni davomiyligi qancha yoki sovuq kunlarda harorat minus necha darajagacha tushib ketadi va necha kunga davom qiladi yoki bo'lmasa issiq harorat yozni o'sha jazirama issig'i necha daraja plyus haroratda bo'ladi va necha kun yoki necha haftalab davom qiladi mana bu narsalar biz qurmoqchi bo'lgan o'sha joydagi gidrouzelga o'zini albatta ta'sirini ko'rsatadi bundan tashqari u yerdagi seysmik holatni o'rganish kerak ya'ni bu yerdagi zilzila necha ballgacha bo'lishi mumkin maksimal darajada minimal necha ballni tashkil qiladi va zaxirasi bilan aytaylik uch to'rt ballik zilzila bo'ladigan bo'lsa besh ballga mo'ljallab o'sha inshootni qurishimiz kerak chunki qanchalik mustahkam bo'lsa bizga ekspluatatsiya muddati shunchalik yuqori bo'ladi <coughs> keyingisi masalan aytilganki to'g'onning tepasidan va quyilib ketishi natijasida to'g'on tepasidagi pastki qiyaligi buziladi degan endi masalan biz masalan to'g'onni qurishdan oldin vizual kuzatuv o'tkazdik vizual kuzatuv o'tkazgandan keyin to'g'onni barpo qildik to'g'onni barpo qilgandan keyin uni suv chiqish joylarini tashkillashtirdik aytaylik suv chiqish joylari temir betondan yasalgan to'g'onlardan qurilgan endi to'g'onlardan qurilganda bu to'g'onlar aytaylik har doim ham ochiq holatda to'xtamaydi suv kerak bo'lgan paytdi ochiladi kerak bo'lmagan payta yopiq holatda turadi demak uni oldiga dimlangan suvimiz aytaylik ma'lum bir yog'ingarchilik ta'sirida qanaqadir toshib ketishi mumkin toshib ketish paytida agar shu yerda masalan aytaylik dara gidroozellari yiriq miqdordagi dara gidrouzellari bo'ladigan bo'lsa aytaylik suv omboriga qurilgan mana bu suv sahlarini tashlash traklarini nima qilish kerak tashkil qilish kerak endi biz o'sha vizual kuzatuv o'tkazgan paytimizda suv tashlash traklarini qaysi joylarga qursak bo'ladi qaysi qismlarga qursak bo'ladi mana shu narsalarni nima qilishimiz kerak o'ylab hammasini aytaylik loyihaga kiritishimiz va loyihadagidek qurishimiz kerak biz buni xohlagan joyimizga quradigan gəm bo'lsak bu maqsadga muvofiq bo'lmaydi masalan muz ko'chish davrida deyapmiz muz ko'chishi davrida masalan daryo o shunday narsalar borki shovishlar degan narsa bor ya'ni o'sha iqlim keskin tushishiy sovish natijasida ko'proq bu endi o'rta haroratda ko'proq yuzaga keladi o'sha daryo gidrouzellarga shovushlarni tiqilib qolishi ya'na muz parchalarini iynani uzunligidagi diametrda keladigan muz parchalarni tiqilib qolishi kuzatilgan buni endi shovush deyish mumkin lekin keskin sovuq bo'lgan payti gidrouzeldan suvni chiqaradigan bo'lsak uni tepa qismida suv sathi baravar muzlab qolgan yaxlab qolgan muz parchalari muzlar demak suv tushishi bilan pastdagi ostidagi suv chiqishi bilan ular cho'kishni boshlaydi cho'kayotgan paytda o'sha e, dara gidrozillarni gidrozellarga yopishib turgan devorlarni ba'zi holatlarda aytaylik e, zatvorlarni ham yulib pastga olib tushishi mumkin albatta bu yerda mana shu narsalarga e'tibor qaratish kerak demak keyingisi e, to'g'on qiyaligini mustahkamlanishiga ayniqsa oqim harakati tezligi oshib ketadigan suvni o'tkazuvchi oraliqlarni joylashuvini zonasida e, muzning dinamik va e, dinamik ta'siridan to'g'on e, mustahkamlanishlarining e, shikastlanishini buzilishini e, buzilishi büzülüşü mumkin demak shu yuqorida aytib o'tganimizdek bu yerda o'sha hmm. suv toshqinlarida aytaylik yoki bo'lmasa suv o'tkazuvchi oroqlarni aytaylik joylashuvida qanaqadir xatoliklar bo'ladigan bo'lsa biz kerakli suvni ochamiz desak suvni masalan harakatini natijasida mana bu daryoidruzellarni to'g'onlarni ustunlarni buzilishi mumkin yoki suvni o'sha biz harakatini hisobga olmagan e, darajada quradigan bo'lsak bu yerda qanaqadir suvni harakati natijasida u yerdagi holatlarni <coughs> yuzaga keltirib chiqarishi mumkin e, biz mm, <coughs> reperlar haqida <hakkadaki> gapirdik yuqorida ularning <coughs> <coughs> joylashuvi <coughs> haqida gapirdik demak biz mana shu narsalarni e, amalga oshirishimiz kerakki o'sha vizual kuzatuv o'tkazgan payti <coughs> davlat tomonidan qo'yilgan asosiy reperlar turibdi bu reperlar bizga o'sha joydagi nol nuqtani berib turadi bu reperlarga qarab biz mana shu e, daryo gozlarni to'g'ri loyihalashimiz kerak va kelajakdagi ishlashini ta'minlash uchun u yerdagi loyiha ishlarini, qurilish ishlarida ham bekam ko'z bajarishimiz kerak va qurilishlar bajarilib bo'lgandan keyin ekspluatatsiya jarayonida eksploatasi ham me'yoriy hujjatlardagidek o'sha inshootni boshqaruv ishlarni amalga oshirishimiz kerak shundagina bu inshoot uzoq yil muddatlargacha bizga nima qiladi xizmat qilib bera oladi bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shundan iborat e'tiborlaringiz uchun rahmat salomat bo'linglar